Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlar bilan yana bir bor g'oyibona ko'rishib turganimizdan bog'oyatda mamnunmiz. Va shu bahona sizlarni kirib kelgan muborak Ramazon oyi bilan chin qalbimiz bilan tabriklaymiz. Ilohim xonadoningizga quvonch, nur, Allohning rahmati yog'ilsin. Barchangizga sabr qanoat tilaymiz. Demak, bu galgi sonimizda biz tushda roza tutmoq haqida talqin qilamiz. Bunda biz Ibn Sirin radhiyallohu anhu, Ja'far ibn Sodiq va boshqa ulamolarning ta'birini keltiramiz. Demak, boshlaymiz. Bismillahir rahmonir rahim. Ibn Sirin tushda roza tutishni insonning ma'naviy yuksalishi va Alloh bilan munosabatlarni mustahkamlash istagining ijobiy belgisi sifatida talqin qilgan. Biroq tushni to'g'riroq talqin qilish uchun malakali islom ulamolaridan yo'l-yo'riq so'rash muhimligini ta'kidlaydi. Ibn Sirin shuningdek, tushda roza tutayotganini ko'rish tush ko'rgan kishi Alloh taolodan ma'naviy savob va barakalar olishiga ishora qilinishi mumkinligini aytadi. Biroq u kishi tushda ro'zasini ochayotganini ko'rsa, bu diniy amaliyotiga sodiqlik yoki samimiyat yetishmasligidan dalolat berishini haqida ogohlantiradi. Ibn Sirin tushda ro'za tutayotganini ko'rish har doim ham ijobiy ma'noga ega bo'lmasligini haqida ogohlantirgan. Shuningdek, agar tush ko'rgan kishi haqiqiy hayotda allaqachon ro'za tutayotgan bo'lsa, tushida o'zini o'zi ro'za tutayotganini ko'rish shunchaki ularning uyg'ongan holatini aks ettirishi mumkin deydi. Bundan tashqari, agar tush ko'rgan kishi tushida o'zini roza tutayotganini ko'rsa, lekin o'zini zaif, och yoki chanqoq his qilsa, bu uning jismoniy salomatligi va farovonligi haqida g'amxo'rlik qilish kerakligini ko'rsatish mumkin deydi. Ibn Siringa ko'ra, tushidagi rozaning yana bir talqini shundaki, u tavba qilish va Allohdan kechirim so'rash davrini anglatadi. Tush ko'rgan kishi gunoh yoki noto'g'ri ish qilgan bo'lishi mumkin va roza tutish yaxshi amallar qilish, bajarish orqali tuzatishga ishora qilishdan darakdir deyiladi. Bundan tashqari, Ibn Sirin tushda roza tutayotganini ko'rish ruhiy uyg'onish yoki yangilanish davrini ham ko'rsatishi mumkinligini aytadi. Tushda ko'rgan odam Alloh bilan chuqurroq aloqani va e'tiqodda ko'proq maqsadni his qilishi dalildir. Shuningdek, tushda roza tutmoq. Tushda roza tutmoq Ibn Siringa ko'ra, tasbih va tahlil aytib Qur'on o'qiyotganini ko'rsa, gunoh hamda haromdan tavba qilishni bildiradi. Tushda roza tutganini, biroq odamlarni g'iybat qilib, behayo so'zlarni aytayotganini ko'rsa, to'atini riyo bilan qilishga va din yo'lida sodiq emasligiga dalildir deyiladi. Shuningdek, Kirmoniy radhiyallohu anhu aytadi, tushda roza oyi ekanini ko'rsa, qimmatchilik va taomlarning tanqis bo'lishiga dalildir. Boshqalarning aytishiga qaraganda dinning durustligini, g'amlardan ozod bo'lishini hamda qarzlardan qutulishini bildiradi. Ja'far Sodiq radhiyallohu anhu ham Ibn Sirinni yuqoridagi keltirgan ta'birlarga ittifoq qo'shilganini bilishimiz mumkin. Masalan, agar biror kishi tushida o'zini roza tutayotganini va o'zini baxtli va qoniqarli his qilayotganini ko'rsa, bu ruhiy qoniqish hissi iymonning chuqurlashishini ko'rsatishi mumkin deydi. Shuningdek, Ja'far Sodiq radhiyallohu anhu aytadiki, tushda roza tutmoq 10 narsani bildiradi. Ulug'likni, rayosatni, tandurustlikni, martabani, tavbani, zafarni, ne'matni, hajni, g'azvatni, o'g'ilni, ya'ni farzandni deyiladi. Tushda esda yo'q ro'zasini ochib yuborganini ko'rsa, yaxshi kishi hamda halol rizqqa dalildir. Tushda ro'zasini qasddan ochib yuborganini ko'rsa, safarda ofatlarga uchrashi yoki kasal bo'lishiga dalildir deyiladi.
tushda 2 oy roza tutganini ko'rsa gunohdan tavba qilishini bildiradi. Tushda nafil qo'shimcha roza tutganini ko'rsa kasallikdan omon bo'lishiga dalildir. Tushda 1 yil paydarpay rozasini tutganini ko'rsa haj qilishga dalildir. Tushda ashur oyi rozasini tutganini ko'rsa g'am va anduhdan qutulishga dalildir deyiladi. Allohu a'lam. Albatta barchasini Alloh bilguvchidir. Hurmatli obunachilar, keltirilgan ma'lumotlarimiz shundan iborat edi. Oldin ham aytgan so'zlarimizni yana bir takror aytamiz. Albatta, Ibn Siringa ko'ra tush ko'rish 3 bosqichdan iborat bo'ladi, ya'ni bunda rahmoniy, shaytoniy hamda insonning istak maylidan kelib chiqqan holatda bo'ladi. Tush ko'rish albatta tush ko'riluvchi inson qanday ekanligi tomoni ham ahamiyati katta. Savol va taklif murojaatlaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Imkon qadar savollarga javob beramiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu bilan siz kanalimizning rivojlanishiga yordam bergan bo'lasiz. E'tiboringiz uchun rahmat.